Raqiblar onam juda injiqlar, meni ko'p tergayveradilar, tergayveradilar, jonimga tegib ketdilar. Ularni qancha rozi qilishga urinsam ham bo'lmayapti. Baribir mendan norozilar. Maslahat bering. Onangizni ko'proq ko'proq ilohiy energiyada poklang. Ko'proq ko'proq qalbingizdan muhabbat yuboring. Ya'ni texnika, ko'zingizni yumasiz, xuddi quyosh nurlaridek osmonda 7-chi qavatidan nurlar tushib onangizni ichiga kirib, onangizni butun tanasini poklaganini va butun tanasini nurga to'ldirib, o'sha nurga to'lganini tasavvur qilib, tasavvuringizda ushlab turasiz. Suvdek tiniq tanasi, nurga to'lgan tanasini ushlab turasiz. Undan keyin o'zingizni qalbingizda energetik kop tokni ichiga beminnat muhabbat energiyasini kiritasizda onangizga yuborasiz. Ya'ni yuragingizdan, qalbingizdan energetik kop tokda beminnat muhabbat yuborasiz. Bu energiya almashuvi, muhabbat almashuvi texnikasi. Ko'p hollarda bu texnika yordam beradi. E'tibor bering, ko'p hollarda deb aytdim.